İslam düşmanları her daim, her daim Peygamber aleyhissalatu vesselam'ga taş atışta mana şu narsalardan faydalanışadı. Bazıları aytadı ki biz muhabbet insanları bo'lganimiz uchun Rasulullah'ga canımızını fido qiladigan jamoa bo'lganimiz uchun his qilmaymiz biz. Lekin shunday düşman toifalar bor. Shunday maraz, shunday hasadgo'y toifalar bor. Shu bugungi kunda ham Rasulullah'ni haqorat qilishyapti. Tuhmat uyushtirishyapti. Qur'on to'qilgan deyishyapti. Qur'onni zardo'shchilarni kitobidan ko'chirib olgansizlar deyapti. Xohlagan og'ziga kelgan gapni gapiryapti. Keyin ularga ilmiy haqiqatni aytib qo'yganingizda jazobaga tushyapti. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni amakilarining deyarli barchasi Rasulullohga qarshi bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning amakilari Quraysh ahlining Bani Hoshim qabilasining eng katta zodagonlari bo'lgan, Makkaning egalari bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning lafzlari bilan aytganda jigar poralari bo'lgan Makkaning. Makka ularsiz Makka bo'lmagan. Abu Jahl, Abu Lahab, Abu Sufyon kabi o'sha davrlarda. Katta-katta insonlar Payg'ambar alayhissalotu vasallamga qarshi bo'lishgan. Bitta amakalari bor, Abu Talib. O kişi qarshi bo'lmagan u iymonga kelmagan. Ya'ni Rasulullah sallallohu alayhi va sallam olib kelgan missiyaga qo'shilmagan. Nimaga bunaqa bo'lgan? Desa, kelajakda Muhammad alayhissalotu vasallamga tuhmat qilishi mumkin bo'lgan jamoalar Abu Muhammad Makkada o'zini qarindosh urug'lari bilan yig'ilib yangi din paydo qilgan, chunki qarindoshlari boy bo'lgan, pul tashashgan, bu ishni qilishgan degan tuhmatni qilon bo'ldim, ukamdan bitta yodgor qoldi, meros qoldi deb xursand bo'lgan edi. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam qarindoshlarini yig'dilar. Qarindoshlar kim? Şu Abu Lahab. Uning o'g'illari, qizlari, yaqinlari, ayollari. Abu Jahl, shu amakilari, qarindoshlari, urug'lari, yaqinlari. Abu Talib, qarindosh urug'lari, yaqinlari. Boshqa hammani yig'dilar. Yig'dilarda aytdilarki, "Ey qarindoshlarim, meni yaxshi taniysizlar. Ichinglarda katta bo'ldim. Men sizlarga hozir mana shu tepalikning orqasida dushman tayyor turibdi, bizga hujum qilmoqchi." Desam, gapimga ishonasizlarmi dedilar. Deganlardi, albatta ishonamiz. Axir umring mobaynida yolg'on gapirmading-ku. Axir sandan biror marta noto'g'ri ma'lumot eshitmadik-ku. Seni bekorga Muhammadunil Amin deb nomlamadik-ku. Eng ishonchli Muhammad sen-ku. Senga ishonmaymizmi? Albatta ishonamiz dedi. Hammasi bir ovozdan aytdi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom, unday bo'ladigan bo'lsa "Men Allohning rasuliman. Sizlarni oxiratdagi jahannam azobidan ogohlantiraman" dedilar. Qur'oni Karimning buyrug'iga amal qildilar. Shunda hammaning qalbi erib turgan edi. Hamma bu gapga haqiqatda to'g'ri aytyapti deb moyil bo'lib turgan edi. Abu Lahab shartta o'rnidan turdi. "Tabbat yadak" dedi. "Haq qo'ling qurusin" dedi. "Tabban yadak" dedi, "seni qo'ling qurusin" dedi. "Shuning uchun chaqirdingmi bizni" dedi. "Boshqa gap yo'qmidi" dedi. "Biz senga hech qachon ishonmaymiz" deb ketib yubordi. Qolgan odamlarni ham fikri buzildi, ketishdi. Alloh subhanahu va taolo ana shu hodisadan keyin "Tabbat yada abi lahabi va tab" oyatini nozil qildi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Abu Lahabning qo'li qurishi va u jahannamga kirishi to'g'risidagi oyat bilan qiyomatgacha tilovat qilinadigan surani nozil qilib qo'ydi. Mana shu sura nozil bo'lganda "Sayasla naron zata lahab" dedi Alloh taolo. Tez kunda o't bo'lgan jahannamga Abu Lahab kiradi dedi. Bu nima degani? Abu Lahab iymonga kelmaydi degani. Uning qalbidagi maraz, uning inkori, uning qilgan jinoyati endi bu o'ta go'zal bo'lgan iymonni unga nasib qildirmaydi. U sarflagan xarajatga mana shu natija bo'ladi. Jannatga Alloh subhanahu va taolo yomon odamlarni kirgizmaydi. Jahannamga yaxshi odam kirmaydi. Qasam ichib qo'ydi Alloh taolo.
لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ İnsan ve cin bilen cehennemini tolduramam dedi. Lekin kasam içti ki zulüm kılmayman dedi. Özünü kalbedeki inkarı bilen, özünün tellavı bilen, Peygamber aleyhissalatu vesselam dek zatını hakaret kıldı, ayet nazil buldu, Ebu Leheb ne derdi? Adamlarga aytardı ki, men derdi, ya Muhammed'in bir saniyede yalgan çıkıp koyalıyım ben. Kanakı yalgan çıkılalıysa. Ahir, men bilen bir gelikte, yani men hakkımda Allah'ı sura nazil buldu yu, doğru mu? Beni cehennemge kiredi bu, dedi mi? Ha dedi. Hazır men, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah desem, Kur'an yalganı çıkadı mı? Men cehennemge kirişim kereki de ayetki kure. Ha? Men indi şuna aitsem Muhammed yalgançı boladı mı? Dese atraftakiler, cüde fikrin ötkürde Ebu Leheb. Doğru aittin ey. Kanı kabul kılçı deyişerdi. Dese bugün bas, ertege kabul kılaman. Gördüler mi? Benim fikrimi uçkurluğunu dükkete uğrardı. 8 yıl maşina qaqla o'tib ketdi umri. Iymonga kela olgani yo'q. Alloh taolo majburlagani yo'q. Alloh subhanahu va taolo bir bandasining qalbidagi maraz, hasad, adovat sababidan uni iymonga loyiq ko'rmadi. Yevropalik mashhur bir nasroniy da'vatchisi, hatto bu nasroniy da'vatchi Ahmad Didot bilan ham bahslashgan. Shu nasroniy da'vatchisi aytadi. Aytadı ki, men deydi, Müslümanların dinine karşı bahslarda, raddiyelerde faydalanamam deyip Kur'an'ı alıp organişi başladım deydi. Kur'an'ı alıp organişi başlaganımda bir nece ayetlerden keyin fikrim, kararım özgarip kaldı. Keyin bana şu Tebbet Yeda suresi'ye kiyganımda mecbur buldum, özümü natoru yoldaligimini terk kılıp İslam'ını kabul kılışını deydi. 8 yıl bir adamga sen ertege Müslüman bo'laman, hammayni Kur'an'ı yolg'onchi qilaman deb yashab o'lib ketishligi ilohiy bo'lmasa mumkinmas. O'zlari ojiz bo'lib turibdilar. Tarafdorlari Suhayl ibn Rumiyga o'xshagan, Bilol Habashiyga o'xshagan, Ammor ibn Yosirga o'xshagan ojiz odamlar, kambag'al odamlar, bir ishni qila olmaydigan bechora hol odamlar. Lekin da'vatlari g'alaba qilib boraveradi. Yutib boraveradi. Hech kim u kishiga qarshi ideologik nuqtai nazardan ro'baro kela olmaydi. Illo nima qilishadi? Tuhmat qilishadi. Bo'xton qilishadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga suiqasd qilishadi. Boshqa qo'llaridan hech narsa kelmaydi.